вообще стартап ичида болалар билинглар шу нарсани 50% 40% деган нарса йўқ. 10%дан гапирилади, фақат 10%дан. Стартапда пул жуда муҳим. Men sizlarga maslahat beradigan bo'lsa, hech qachon o'zingizlarni pulingizga startap boshlamanglar. Startaplarni gashti boshqacha. Ichida drive, risk, adrenalin, vashe mazzada. Mas sotish va marketing bu eng qimmat jarayonlar. 95 ta sizlarni hipotezaga xato bo'ladi. Juda yaxshi. Bilaman, shu Astrom akademiyasi mana shu o'zbeklarning yangi pokoleniyasini yaratish uchun ochilgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yashayapsizlarmi? O'qishlar bilan. Bugun yig'ilishimizda maqsad nimaligini bilsangiz kerak. Bilmasangiz yana bir bor eslatib o'taman. Bugun startup qilish va unga investitsiyalarni jalb qilish mavzusida trening bo'lib o'tadi. Trening spikeri Beautify Plus loyihasining asoschisi, Arzon Aptekada savdo va marketing direktori hamda Nestle O'zbekistonning sobiq PR menejeri Nigora Akilova bo'ladilar. Va hozir biz ularni sahnaga taklif qilib, trening boshlaymiz. Marhamat Nigora bilan. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Avvalambor, taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Men juda ham xursandman. Endi har bir gaplaringizni gapiradi. Yana bir bor mana aytay. Juda ham xursandman, mashaqadi Astrom akademiyada shubachilarga joylar bizda paydo bo'layotganini. I mana tasavvur qilyapman, hozir bo'ldi sizlarni. Mana shu qarasam shu o'zimizni qora ko'z o'zim mana bundayga o'xshagan boylar, qizlar. Agar astro bo'lmasa hozir nima qilib turgan bo'lardinglar? Tasavvur qilinglar-da. Qayerdadir, usta chaqib, internetda, TikTokda o'tirib, to'g'rimi? Yoki ota-onalardan katta pul olib, boshqa joyga borib, bitta anaqa o'qish joyini, ikkinchi o'qish joyini, uchinchi o'qish joyini yoki YouTube'da izlab qani o'zingizlar ustingizda ishlashga o'zbekcha yo'q anaqa kontentlar. Lekin o'shancha men hozir hammanglar просто 1 sekundga просто 1 sekundga mana shunday bitta shukr qilinglar. Mana shunday joyda o'tirganinglar uchun, shunaqangi joyda sizlar uchun yaratilgani uchun va kelajagingizlar uchun qanaqangi katta ta'sir ko'rsatadi. Hozirgi mana shu yerda o'tirganingizlar. Bugungi kunda mana shu Astrom akademiyadagi joyga qizlar ayniqsa, o'g'il bolalar juda katta mashaqqa ahamiyatga ega. Mana shu mashaqqa imkoniyat. O'zim haqimda gapirsam, mana ikkita bolam bor. Qizim, o'g'lim. O'g'lim mana sizga o'xshagan razrabochik. Seattle'da yaşıyorlar. Seattle'da mashhur kompaniya var. Kim biladi? Amazon kompaniyada ishlaydi. Razrabochik bo'lib. Full stack. Qizim Toshkentda, ular ham Amerikada o'qiganlar. Men bilan o'zini programmani o'sha oilaviy loyihamizni yuritishga yordam beradi. Bizani oilaviy loyiha bu Beautify.uz. Bu o'sha go'zallik masterlarni va oddiy asosiy qizlar uchun, asosiy bu qizlar uchun mana qilinmas, bu ayollar uchun qilingan platforma. Bir-birini topish uchun yaratilgan bu platforma. Men bu ma'naviyat ma'rifat gaplarni gapirmayman, bolalar. Ozgina vaqtimiz bor, sizga foydali, kerakli narsalarni gapirmoqchiman. Chunki sizlar hammanglar emas, endi ko'p sizlardan anaqa buyoqdan chiqqandan keyin albatta razrabochi bo'lib ishlaysizlar, dasturchi bo'lib, dasturchi bo'lib ishlagandan keyin ozgina vaqtdan keyin hammani ham startup qilgisi keladi. Bu judayam yaxshi, chunki startup bu o'sha ijtimoiy lift odamlarga, bolalarga, shu IT sohani o'zi ham juda katta ijtimoiy lift. Mana shu qanaqa desam oddiy endi kambag'al demaymiz-da, lekin unaqa juda boy emas, o'rta, o'sha pog'onadan baland, o'sha eng boy kompaniyalarni, eng boy odamlarni orasiga qo'shilishni eng hozir qisqa yo'li bu. Startup va
şu IT soha. Hamayam albatta ambitsiyalar katta, hamayam kelajakda juda katta narsa yaratgisi keladi, katta kompaniya yaratgisi keladi, katta brend yaratgisi keladi, katta startup qilgisi keladi albatta IT sohada ayniqsa. O'shaning uchun ko'pida shu startup sohasiga, startup industriyasiga kirasizlar. Ko'p mening fikrim bo'yicha, hozirda o'tirganlarning kamida bir 70%ini kallasida o'zi o'zining loyihasi bor. To'g'rimi? Qaysi yo'nalishda ishlamoqchisizlar, qaysi yo'nalishda rivojlantirmoqchisizlar, qaysi innovatsiya qilmoqchisizlar? Bu juda ham yaxshi. Lekin startup man o'zim juda kech kelganman startupga. Bir tarafdan bu yaxshi, chunki oldingi hamma tajribamni hamma tajribamni hozir startupda ishlatyapman. Marketing bormi, HR bormi, networking bormi, nima bo'lsa, hozirgi startupda juda ham kerak bo'lyapti. Hamma shu hayotimda o'tgan tajriba. Lekin startupni boshlashdan oldin men sizga bitta maslahat bermoqchi edim, men chisto o'zimdan o'tgan maslahat. Birinchi navbatda startupni qilayotgan odam xato qilishni o'rganish kerak. Ko'p bitta narsa borda bizani jamiyatimizda, biz bir-birimizga xato kechirmaymiz. Bizda xato qilish imkoniyati yo'q odamlarda. Biz xato uchun jazolaymiz qattiq bir-birimizni. Ota-ona ikki yo'q degan bolani kaltaklaydi bizda. Agar bir nimani bilmasangiz, o'qituvchi sizga tisraz ikki qo'yadi. Agar birorta xato qilsangiz, bir nimani sindirib qo'ysangiz, siz albatta bu narsaga jazolanasiz. Bu noto'g'ri. Bu narsadan chiqish kerak. Ikkin biz katta bo'lganimizdan keyin xato qilishdan juda ham qo'rqamiz. Bitta men xato qilsam, birinchidan meni jazolashadi, ikkinchidan men o'zimni jazolayman, uchinchidan odamlar hech narsa demasa ham hamma odamlar menga qarab turgan deb uylar nima deb urushib, so'kib, meni shu haqorat qilib, o'zaro g'iybat qilayotgandek bo'ladi. O'shaning uchun bizda mashinasidan agar sizlar o'zingizlarning ichidagi barierni sindirib o'tsanglar, o'shandagina startupga kirish kerak, startupni boshlash kerak. O'zingizga birinchi navbatda xato qilishga ruxsat beringlar. Chunki startup bu gipotezani tekshirishdan iborat. 10 ta gipoteza, 10 ta to'g'ri bo'lmaydi hech qachon. Bo'lish mumkin emas. Agar o'shanaqangi bo'lsa, demak, bu startup emas. Bu oldin million marta qilingan yanagi kechirasizmi-yu, men bunda siz benzin zapravka ochayotgan bo'lasiz. Chunki nechta ochilgan, sizlar yanagisini ochmasiz, to'g'rimi? Yoki kafe anaqa, motor sonsa kafe. Nechtasi ochilgan, sizlar ochyapsiz, 10 ta gipotezangiz 10 tasi ham to'g'ri chiqdi. Demak, bu innovatsiya emas. Bu yangi narsa emas. Bu o'zi hamma yurib bo'lgan, siz orqadan qolib ketib, sudrab ketyapsiz shu yo'lda. Agarki sizda xato bo'lmasa startupingizda. O'zi startupni boshlaganingizda siz o'sha birinchi qilgan fikringiz, birinchi qilgan g'oyangiz ham xato bo'lishi mumkin. Что с вас ничего страшного? Пивот дозадили, пивот дозгер отрасля просто. Захоза уже ничего не пивот дозгер отрасля. Ваши найти, анака, ваши найти, анака, ма узум за лой хада. Ваши да канака иди, хоза канака бу не был земля. Хама лой хада шунака. Хама проекта шунака. И шунарсеге сіле бренч навбата тайор бутыршиды кере. Юстадан 95-та сіз хата болады. 95-ta sizlarni gipotezangizlar fikringizga xato bo'ladi. Juda ham yaxshi. Nima hozir mana shu narsaga juda ham yaxshi. Oldinlari xato qilsam shunaqa xafa bo'lardim. Voy sharmanda o'zburishardim. Как так не город, ты же там маркетолог, как там деп. А кейин yo'q bo'ldi. Hozir startupni mazza. Gipoteza не сработала. Bo'ldi. Shuna bari gipoteza. Yana kishi o'tam, yana kishi tekshiradi, yana kishi tekshiradi. И қанча тез сіз мана шу гипотезаларына білесіңіз бе, ғойасы мұқым емес. Сіз оны қанча тез сапалы тексерісіңізге бағылы стартап дейсіз.
o'sha siz bergan fikringiz to'g'rimi, noto'g'rimi? Buni siz hech qachon o'zingiz ayta olmaysiz. Shuni ochiqchasiga aytaman. Agar bunaqa bo'lsa, hech qachon Google'da masalan sakrama shaqangi milliard kompaniya bo'lib ketmasdi. Chunki Google yaratayotgan odam yoki Facebook'ni yaratayotgan odam o'sha Mark Zuckerberg. O'sha 2005-yilda yoki 2003-yilda o'tirib 2022 yil men hozir Reels'ni zapuskati qilaman demagan hech qachon ham. Tasavvur qilinglar, to'g'rimi? U bilmagan ham Facebook yoki Instagram qaysi tarafga ketishi, Instagram sotib olishini bilmagan ham dar. WhatsApp sotib olishini bilmagan ham, WhatsApp bo'lmagan ham vaqtda. Tushunasizmi? O'shaning uchun loyihani boshlashdan oldin sizlar obshi bilasizlar, mana shu yerda bir qanaqadir ehtiyoj bor, shu ehtiyojni qondirish kerak. Bilasizlar, bo'ldi obshi. Detalni 10 yillik plan tuzib, mana qilamiz, mana qilamiz, har birta detal bo'lmaydi. Siz hech qachon bu narsani, chunki masalanda hozir siz boshlayapsiz-ne? Iras dapustina na pandemiya bo'lib qoldi. Etteklar endi boshlab turgan vaqtda tush portlab ketdi. Потому что онлайн o'qish anaqa bo'ldi. Mana Khan Academy ham anaqada pandemiyada qulab ketdi O'zbekistonda. Ata qanaqangi qiyinchiliklarni sudrashyapti buni. O'shaning uchun sizlar boshqa mana bozor, rinok boshqachadi. Endi bu o'zgaradi. Tim bo'lib bu sohada juda tez o'zgarishlar sodir bo'ladi. O'shaning uchun sizlar boshida hamma mevchikcha hamma o'sha customer journey map'ni chizib qo'yaman, odamlar yuradi deb o'ylamang hech qachon. Qila olmaysizlar. Buni man degan doda Airbnb degan o'tirgan marketologlar ham bilmaydi. Airbnb'ga kirsangiz bir kun knopchka bor, ertaga knopchka yo'q. Yoki katta-katta TikTok'da ham da bugun bir narsasi bor, algoritmda ertaga yo'q. Ular ham testirovaniya qiladi. Test. Bu o'sha startapni boshlash haqida. Keyin men yana bitta narsani aytmoqchi edim, bolalar, startapda pul juda muhim. Juda ham eng muhim narsalardan biri. Chunki 99% startaplar o'lib qoladi, o'sha g'oyasi ishlamagani uchun emas, pul qolmagani uchun. Pul tugab qolgani uchun. Chunki sizlar o'ylaysizlar, men o'zim qilaman, hammasini o'zim qilaman deysizlar-da, vashi noto'g'ri bo'lmaydi. Qila olmaysizlar. Bitta Instagramga rasm chizish kamida $10 Sizlar o'zingiz dizayner emasmi, to'g'rimi? Yo, mana o'rtoqim dizayner chizib beradi deysiz. Bir marta chizadi, ikki marta chizadi. Lekin Instagramda siz kunida 3ta reels tiqishingiz kerak. Razmivatsiya qilish uchun. U reels u hech qachon pulsiz hech kim ko'rmaydi. Siz onangiz ko'radi, faqat bechora bitta like bosib qo'yadi. Chizsa, mana qo'yibdi. Понимаете, да? У Инстаграма гэд пульт на сейс кичкинни курсар мэйдэ. Бошка каналы худушынака, каналам, разработка ям, хаванарсы, серверам хаванарсы пульт. Ушанчы стартапы бошлэшна алды, уша пульдэны ойлэ бошке. Так, давайте, невыносимая лёгкость фандрайзинга дэгэм презентациям бор. Так, мана бу картина, $28 миллион гэ сотылгэ. $28 миллион Машина. Ничего себе! Узнёк! Ортада наши оранжевые часы вот. Машина как? Байрок Павшиге Наса. Агер стартапы Павшиге Наса. Она ручка чунги на Павшиге уже кульбатты. Чунги индесилер. Уже очень рассом болезнер. Доем. Qo'lingizda tegida $1 million 100 million $1 billion mahsulot bor-da. Lekin siz uni hali chizishdan oldin sotishingiz kerak. Tushunasizmi? I tasavvur qilinglarki, o'sha unicornlar, o'sha yetinaroqlar, startaplar ichida, xuddi xudojniklarni ichida nechta garsinalar 28 millionga sotilgan bo'lsa, startaplar ichida ham xuddi shunaqa. Masalan, 100 mingta rassomning ichidan bittasiniki 28 millionga sotiladi. Qolgani anaqada o'tiradi. Broadway'da $30 sotib, qalamda chizgan rasmlar.
tushunasizlar? Startaplar ham xuddi shunaqa. Startapni boshlaganda mana shu statistikani bilib olinglar bolalar. 100 ming ta rassomga bitta mana shu surat 28 million dollarga sotildi. Qolgani esa 28 dollarga sotiladi. Agar sotilsa keyin. Sotilmasligi mumkin. O'shanda startap boshlaganda yangi bir mahsulot qilayotganda bilinglarki, shu sizlar o'sha pulni yanaki bu chizib bo'lgandan keyin sotadi. A siz har chizmashingizdan sotishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Siz qanaqadir ham endi 3 ta foy deydi. Так. Первый деньги. 3 ta foy bilasizlar kim? Friends, family and fools. Agar sizlarning oilangizda pul bo'lmasa, agar sizlarning o'rtog'ingizda pul bo'lmasa, siz sizlar bitta ahmoq topishingiz kerak. Fools deyishadi, fools deyishadi, bu fools emas. Bu degani odam bunga hech qachon bu sohada ishlamagan biznesmen. O'shanaqa eng zo'r bo'ladi, chin so'zlar. Hech qachon bu sohada pul tutmagan biznesmenni topasiz, taqdirkorim, i uniga yedirasiz. Aka, IT sohaga kirgansiz, hamma IT sohada tikyapti, X100 o'zamiz, hech kim qilmagan produktni qilaman, man sizga keldim faqat, qarajide. Вот. Qanaqa pluslar bor? 3 ta foyda pul olganingizda, endi boshini olinadi bu. Katta summa bo'lmaydi albatta. Endi O'zbekistonda bu bir o'rtacha 20 ming, 30 ming dollar atrofigacha boradi. Birinchi razrabotga. Birinchi bu javobgarlik bor. Siz qanaqa desam, masalan, venture angledan olsangiz, javobgarlik yo'q. Chunki ular bilishar haqida o'tkazgan. Bu venture investitsiya bu juda katta riskli, xavfli investitsiya bo'lgani uchun ular tayyor sizni mana shunaqangi, ular masalan 10 ta loyihasidan ikkitasi ustrelovat qilsa ham katta gapda. Siz mayli o'sha 8 ta statistikasiga kirib ketasiz ular uchun. Lekin mana bu qarindoshingizdan aldolmaysizlar-da. Понимаешь, да? 30 000 взял qarindoshdan. Ekin boshlanadi tog'a. Ay, sen bizdenlik bola mani pulim yeb ketding. O'shansi ham bo'lmadi, o'zi o'xshamadi. Mana shunaqangi qarindoshlarning ichida to'yga bora olmaysiz. Hech narsa anaqa qochib yurasiz keyin ulardan. Hatto ular bilgandi, shu bu IT soha, bu yerda anaqa xavf katta, risk katta. Lekin babram kechirim yo'q bo'ldi, kechirim yo'q. Hech qim hech qachon sizga mayli pulingizni bermasangiz ham bermaysiz, lekin umr boqiy vinovati bo'lib qolasiz, ularni oldida bosh ko'tara olmay qolasiz. Vot, o'shaning uchun bu pul uchun mas'uliyat katta bo'ladi. O'zingiz katta mas'uliyat his qilasiz. Chunki siz venture'dan pul olmadingiz, siz o'zingizni qarindoshingizdan oldingiz yoki bir tanish tadbirkoringizdan oldingiz. Maksimal ishlagingiz keladi o'sha vaqtda bu pulni qaytarish uchun. Keyin albatta ular sizga ishingizga aralashmaydi, chunki bilmaydi bu sohani. Ha, qanday bo'yaptimi deb so'rab qo'yadi bir oyda bir marta. Normalni deysiz, ketaverasiz dalish. Не настаивают на доле. Уша сіз үлішке, үліші үчін талашмейді. Венчур ламынан, біз қозыр мана венчур инвестиция жалп қылдік. Әр бітті фойз үчін жан жалды. Уламынан талашып, мам маймынчы берамен дейме, үлі көбіра қақлайды ұша оген пылуге, берген пылуге. А бұлеге фарқы йоқ. 5 фойз берасмі, 50 фойз берасмі, бұлеге бапшын фарқы йоқ. Ушан үчін бүнге кәмірі фойз бер өрейін башыда. 5 фойз бер қойсайлы яқшы. 10 фойз гечем. Вообще стартап ichida bolalar bilinglar shu narsani 50% 40% degan narsa yo'q. 10% dan gapiriladi, faqat 10% dan. Undan oshiq 15 deyshadi, 15 emas. 10% gacha. 10% gacha sotish mumkin, chunki kelajakda siz o'sha dolingizni sotib pul qilasiz. Endi ko'pincha bular tayyor endi o'sha pul bilan anaqa qilishga, chunki siz u pulni olganingizcha yig'lab siqtab nima-nimalar deb olasiz, bar edi deb berishadi ko'pincha. Bu pul tez tugab qoladi. Bolalar sizlar o'zi ko'rib turibsizlar. Bu pul tez tugab qoladi. Mana shu joyda ko'p startaplar o'lib qoladi. Chunki siz o'sha startapni qilayotganingizda mana shu joyda ko'pincha hali produkt tayyor bo'lmaydi.
hali bozorga chiqqan bo'lmaydi. Lekin bu eng noto'g'ri narsa. Bu pul tugashdan oldin bolalar siz bozorga chiqib pul ishlashingiz kerak uje. MVP deyiladi. O'sha minimal viable product. Bu produkt bosh eng boshida masalan ko'p hozir low code no code solutionlar qilishyapti, juda to'g'ri. O'shaning uchun bu pulni asosiy marketingga ishlatish kerak. Men boshida olgan pulni bizanikilar ko'pincha buni razrabotkaga ishlatadi. Lekin bu narsani ko'proq marketingga ishlatish kerak. Bu O'zbekistonda eng katta biznesmenlarimizning xato, ne to'ka startupda, IT startupda. Masalan, bizanikilar qo'lida 500 ming pul bo'lsa, zavod quradi de 400 mingga oborudovaniya olib keladi. Keyin 100 mingga bir balo qilib chiqaradi de mahsulotni sotolmay qoladi, chunki sotishga o'zi mablag' yo'q. Sotish ham oson emas, sotish unaqangi emas, ko'chaga olib chiqding, hamma sotib olib ketib qoldi. Hech unaqangi emas. Sotish va marketing bu eng qimmat jarayonlar. O'shaning uchun men masalan kim makaron chiqarayotgan bo'lsa, men masalan o'zim qanaqangi qilgan bo'lardi. Masalan, meni 500 ming pulim bor, men 100 mingga o'sha makaronni brendini ishlatib, boshqa zavodda ishlab chiqardim-da, 400 mingni marketingga tikardim o'zimni brendimga. Odamlarga tanitganimdan keyingina, oborotga chiqqanimdan keyingina olib kelib zavod qurardim. O'sha ham qurmasdim. O'sha kimga bergan bo'lsam, o'sha menga chiqarib beraverardi. Temirga pul tikmanglar bolalar. Temirga pul tikmanglar. Razrabotkani ham agar qilsanglar no code. Hozir juda ko'p no code. O'sha yechimlar. I mana shu vaqtga kelganingizda uje pul ishlash kerak. Ozgina bo'lsa ham pul ishlasanglar, o'shanda yana angel degan mana angel investorlarni jalb qilish mumkin. Angel investorlar ham yarim chala mahsulotga bermaydi pul. O'sha endi startaplar har xil startaplarni o'lish, o'lib qolish stadiyasi har xil bo'ladi-da. U birinchidan bir balo qilib sudralib o'tib kelgan startap mana bu yerda uje biz hozir mana angelskiy investitsiya anaqa qilamiz. Bu yerda uje ozgina bo'lsa-da pul ishlashingiz kerak. Ozgina bo'lsa-da uje денежный поток ila bo'lish kerak. Pul cash flow mana shu joyda uje pul ishlash ushlab turishingiz kerak. Va angellar qayerda bo'ladi bular? Angel, farishta. Farishta investorlar qayerda bo'ladi? Ko'pincha bular akseleratorlarda. Mana shu yerda uje akseleratorlarga yo demo-day bormi, meetup bormi, hackathon bormi, nima bo'lsa qatnashaveringlar mana shu yerda. O'zingizlar haqida uje bu ham bozor. Investorlar ham bu bozor. Sizlar ham o'zingizlarni shu investorlarni oldida xuddiki mana kelinlar ko'cha supurishni boshlaydi-yu qizlar 20-22 lagga kirganda точно так же вы начинаете o'zingizlarni piar qilishni boshlaysizlar. Качестве стартапа. И qancha ko'p piar qilsanglar shuncha yaxshi. Sizlar haqingizda ko'proq investorlar bilish kerak. Ko'proq demo daylarga taklif qilish kerak. Har xil joylarda tekin piarlar juda ko'p. Biz masalan, вообще tekin piar bo'lib ketdik hozir. Ikkita akseleratorda qatnashib, bir nimalarni yutib, bir tiyin pul tikkanimiz yo'q ekan. Вот. Mana shunaqangi konferensiyalarda o'sha investorlar bilan uchrashib, zo'r pitch qilish o'rganishingiz kerak. Mana shu yerda o'sha pitch networking, gaplashish shu mahoratingiz juda kerak bo'ladi. Va lekin angellar ham ahmoq emas. Angellar birinchi navbatda требует traction. Traction talab qiladi. Traction bu degani har kuni o'sishinglar. Har kun qanaqangi sizlar o'sibsizlar. Nechta yangi klient kelyapti? Nechta MRR, nechta cash flow pul qancha kelyapti? Har kunlik o'sish traction mana shu yerda anaqa qiladi. Mana shu yerda tekshiriladi. Bolalar traction degan so'zni o'rganib olinglar. Hozirdan вообще startaplarni o'zini anaqalari bor, terminologiyalari bor. Sizlar startaplarni orasiga tushsanglar, agar anaqa uzoqdan bo'lsanglar bir so'z tushunmaysizlar, xuddi doktorlarni orasiga tushib qolganday. Traction degan narsa juda muhim narsa, bu sizlarni o'sishingiz. Dalsha,
Angel с трудом идет на изменение бизнес-модели. Сіз ангелге нема соткен босейс, қайсы бизнес-моделіңізді соткен босейс, ол сізге өзгертішке қоймейді. Чүнкі бұл уже сізге эксперимент қылыш үшін келмеген. Сіз өстіріш үшін келген бұл. Чумас ма? Сіз уже қама өзгерішілі алдыңдан маш ангел келгенше қыбыл шейс керек. Бұдды енді бізі өзгертіруамызды, бізі бизнес-моделіміз өзгертіруамызды, бізі қазір мамы тарапке йоналтыруамызды десейлі, бұлігі ұқмейді. Бұл сразы сізге анықа қылады. Ва ангеліге сіз ұша фаришті инвесторліге бошыда нема бішет қиген болсайыз, бұл яқшы есіліп қалады. Бір елден кейін 100 мінті юзерім болады деген кәпізі, бір елден кейін 15 мінті юзерізге қарап, 85 мінті аз қаны дейді. Понимаете? То есть, шынар саны ангеліге гәпіруатқан елі де масулият болш керей, Kim bacarıyorken de masuliyet buluş gereği. Bu cüdyem muhum. Bülani indi, bana şu anıqıge, bana şu joyla da uçuraştırış mümkün. İyi akseleratorla da katnaşıyla. Akseleratorda daje ideation, hali goyamınam akseleratorda katnaşı mümkün. Manslıge prosta tavsiye kılama, eğer sile de bu akselerator var mı, yok mu bilmiyman. Lekin kanç akselerator bulsa, şuleye katnaşı uğrayla. Çünkü her bittesinden bitti narsa olasıyla. Бірқылары жүддейім күчілі. Мені Өзбекистанды қозыр біз қатын аштық, әй қап деген акселератор. Ошанге бұл презентация өлеге қылынген. Ошаны қанге күчілі-күчілі акселераторлады қатын аштықсайла. Қаны қадысам, өзі фікрілі, нама дейді, кристаллизация. Фікрілі анық болады де, анықлашады. Кейін, не то, что фікрілі, бизнес-модель, Бұр өткен үліңілі, әгер нөт өркет еткен босейлі, тоғыр үлге үйоналтырышады сізі. Масалан ке, әгер там Самсон деген нәрсәлер бар, бұ бозоры үмкіс рынка. Бозор кішкіне боса, әққі бармейлі кереймәз. Масалан де, Өзбекистанда зонтиклі бозоры жүді кішкіне. Тоғыр ма? Ошан үшін, масалан там, Қаны қадырам, зонтик сөтейдіген стейшінлі қылыш, ақмақчілік Өзбекистанда, тұры ма? Лекен, езді, мәселен, тару сөтейдіген стейшін қылыш, бұ, яқшы, тұры. Екі су сөтейдіген, қарқыл суылан мұзлатып қойып, микс қылып сөтіш, бұ, мәселен, мақсатке бұ, ақыманы фікірім бойынша. Ошан үшін, бозорге қараш кереде, бозор қаны қанге, кәтті бозор болса, Тоғыры, ұша тарафке үйоналтырады сізді. Леген акселераторлы ярдан берады бұнда. Ма қозыр айтып отырышы мұхачаты ең. Так, дальше. Ангелдан пұл ол дейс. Янаг инвестиция. Уже ангелы пұлын ебогенізден кейін. Ебогенізден кейін емес. Трекшіні көрсәті бөгенізден кейін. Сіз уже бошқа, кәтті, уже ұрвинге чықасылы. Такой болып. Қатты болы бұл фондлар. Бұл қатты-қатты венчурный фондлар. Бұл әмінің өзі разговор бошқачы болады. Берді. Бұл берген пүліні фақат өсішке. Екі еңгі бозорге чықшке. Стартапланы шыны біліп қойылы болы. Агер кесілі стартапны бошлеткен еледі, фақат Өзбекистанды көзді тұтсайлы бұл жүді емін. Сізі стартапыз, албатта бір неке елден кейін, бір ел, екі елден кейін Өзбекистанды чегерасыны кесіп чықш керей. Хозыр хыч кім бітті дәулет үшін стартап яратмейді. Қанақын кекотта дәулет болмасын даже, бұл Қындыстан болсайым, даже Қытай болсайым. Ошан үшін, бұлі, енді бұл криминалны пүлі расымыны чесіп қойген мән, көпінші фондланы пүлі, но анық манбадан болады. Әсілі өні сұрыштырмейлі бұзләне шейлемәз. Фондлі көпінші ұжы фондлі инвестициялары көпіра болады. Ва ангелден көрі берді ұланы риск кәмра болады. Чүнкі ангеллі ұрвенеден ұжы ұтып кеген. Лекен ангел, масалан, 100 мін доллар берсе, 10%-ге берге келіп, 100 мін доллары 1 миллион доллар тұрген болады ұжы. Ұшы үліш. Шына қан кетез осады де стартапы капитализациясы, нарқы, өзіні капитализациясы. Ошан үшін, мәне берге кеген елі дән кейін, өзі құды қоқылысы.
состав фаундеров меняется, бұлы уже талап қылады, сіз оны езге, оты езге, кімге, әке езге, өке езге оформление қыңген босыз, екі, мәселен, компаниядан шығып кеткен адамға оформление қыңген босыз, мәселен, болады, ю, бошылы, тур, кіші бошылысылы, 25-25 қылып, лекен бір кіші қатнашмаген, вапше, оны шығартыр бар, шығе талап қылшады бұлы. Фаундерлі өзгерады, екіншісі, va uchinchisi intellektualniy sobstvennost bularni juda qiziqtiradi. Chunki sizlarda уже brand bo'ladi, sizlarda уже razrabotka ila bo'ladi, sizlarda patentlar nechta anaqa intellektualniy sobstvennostdan olgan patentlar bo'ladi. Dunyo miqyosida уже registratsiya qilishni boshlaysizlar-da, endi bu yerda intellektualniy sobstvennost juda katta ahamiyatga ega. Поэтому intellektualniy sobstvennostda уже siz boshidan brand bormi, programmalar bormi, сразу registratsiya qilib qo'yishingiz kerak. Patent olishingiz kerak, registratsiya qilishingiz kerak. Bu juda ham muhim. Даже hech kim bilmagan, endi boshlanayotgan texnologiya bo'lsa ham, intellektualniy sobstvennostni registratsiya qilish kerak. Agentstvo intellektualniy sobstvennosti bor O'zbekistonda. O'sha yerda intellektual mulk agentligi. O'sha yerda registratsiya qilish kerak. Qayerda topasiz? Sizlar ularni izlamaysizlar, bular уже o'zlari sizlarni topadi. Bu mana shu startupni bitta anaqasi yo'li. Mana shu yergacha aytganimdek, 100 ta startupdan ikkitasi kelishi mumkin. Mana shaqacha. Boshlang'ichda. Boshlang'ichdan angelgacha, angelgacha masalan 100 tadan 10 tasi o'tadi, chestno. Angel masalan 100 ta startup boshlagan bo'lsa, 10 tasiga angel investorlar pul beradi. Undan bu 10 tadan ikkitasigina mashhadga ham yetib keladi. Demak, 100 tadan ikkita startup yetib keladi mashhur urvinga. Bundan keyingi urvin exit. Aytganimdek, bu yerda pastda teksti bor. Sizlar sotasizlar 10 million, 100 million dollarga o'zingizlarni startup ilani, o'zingizlarni o'zi kompaniya ilani va endi mazza qilib yashayman deganingizda nima qilasizlar? Yangi startup emas, ko'pincha mana shu yaxshi exit qilgan bolalar ular boshqa startuplarga investitsiya qilish boshlaydi. O'zlari angel bo'lishi boshlaydi. Va venture bo'lishi boshlaydi, fondlar ochadi. O'shaning uchun xudo xohlasa, lekin men masalan hozir o'zim startupdaman. Уже ikkinchi, birinchisi meniki emas edi, lekin mana shu hamma mana shu anaqalardan o'tganmiz. Hozirgi startupda men endi boshqa kasbim ham bor, marketing o'zim moliya anaqasida ishlardim. Ну, образованием moliyachi. Lekin hech qachon qaytmayman. Даже marketingga ham qaytmayman, chunki marketing qiziq. Chunki mana shu startuplarni anaqasi boshqacha. Qanaqadam gashti boshqacha. Ichida drive, risk, adrenalin вообще mazzada. Biz yaqinda Astanaga bordik. O'zbekistondan 7 ta startup shunaqangi mazza qildik, biz qozoqlarni ham dash gaplashmaymiz. Biz o'zimizga 7 kishi o'tirib olib, faqat o'zimizgina surdat qildik. Shunaqangi mazza, ular albatta mendan ko'ra yoshroq hammasi. Bola, no, shunaqa mazza, anaqa-de, juda qiziq bu industriya. Вот. Bola, mana shu meni ozgina tajribam aytmoqchi bo'lganim. Sizlarning savolingizlar bo'lsa, so'ringlar. Nima bilmoqchi edinglar, ha? Hozir startup tugatgandan keyin ko'pincha, конечно, yangi startuplar ham boshlashadi, lekin bilasizmi qanaqa? Endi bu masalan, men bu narsani tavsiya qilayotganim yo'q. Просто уже hayot o'tgan sari ko'pincha mana shunaqa. Hozir statistika bo'yicha mana shunaqa-da, ko'pincha o'zi exit qilib pulini pul yiqqan tadbirkorlar endi bular startuper emas, bular tadbirkor. Chunki 5-6 yildan keyingina exit qilish mumkin. Normal exit-da. Exit degani kompaniyani sotib chiqish yoki ulushni sotib chiqish. Pulni o'zingizga olasiz. И ko'pincha уже mana shu jarayonda keyginingizcha bir nechta ko'zingiz tagiga olib qo'ygan startuplar bo'ladi. Qiziq. Qiziq bolalar qilishyapti. Ko'pincha startupga pul berishadi. Shuni bilinglar bolalar. Startupi даже g'oyasiga emas. Mana shu founderiga pul beriladi, odamiga. Agarki siz ikkita narsa aqlli bo'lish kerak, endi
İkincisi, gayretli bo'lish kerak odam. Sizda o'sha agar energiya qaynab tursa ichingizdan. Shu narsaga men ko'rib turman, mana shu bola qaytmaydi. Nima bo'lganda ham qaytmaydi de. Mana shu endi maqsad sari yura olmasa ham yotadi de mana shunaqanga. Shu asti kuch qolmaganda. O'shaning uchun uje siz mana shu exitga kelganingizda, o'zingizni startapingizdan uje chiqib ketayotganingizda statistika bo'yicha aytganim deydi, 100 tadan 2 tasi, 1000 tadan 2 tasi kelishi mumkin exitga. Lekin bu yerda siz uje mana shu community'da aylanib, bir nechta zo'r startaplarni boshini ko'rib turasiz. O'sha chiqayotgan, yosh, endi yangi qilinayotgan, perspektivni kuchli komandasi, bozor katta, startaplarni ko'rib turasiz-da. I o'shanga keyin siz pul tikasiz. Davayte, ребята, Telefonda bor aslan, angerlar edi, founderlar. Bular nima qildi? Pulmi edi, aksiya qatnashdi. Saida. Pasanta kampaniyani tarqatdi. Startaplarda pul haqida gap yo'q. Ular hech qachon ham aytmaydi. Masalan, men senga tikaman 100 ming dollar, sen menga har oy 5 ming dollardan qaytarib berasan. Oxirida har xil men sizdan yana 5 ming dollar qaytarib olish kerak deysan? Bu bilasizmi, bu juda har xil. Masalan, ko'pincha kompaniyalarni ko'rasizlar-ku, anaqalarni. Ko'pincha mana shunaqa bo'ladi. Masalan, u 100 ming tikdi. 10%ga. Bir yil o'tdi, kompaniyaning narxi oshdi, uni ulushi masalan bugunning o'zida уже 200 ming turadi. 2 barobar oshdi-da, x2. 5%ini sotib 100 mingini qaytarib oladi-da, u 5% qolaveradi, o'saveradi keyin. Mana shunaqa qilish ham mumkin. Unaqangilar ham bor. Foiz sotib olish mumkin, конечно. Ko'pincha bu yerda mana bunaqa bo'ladi. Cash in, cash out bor. Masalan, men founder sifatida kompaniyani ulushimi sotsam, men cash in qilaman. Bu degani pul kompaniyani ichiga rivojlanishga kiradi. A cash out bu men sotaman i pulni olib chiqib ketaman. Investorlar cash outga juda kam rozi bo'ladi. Juda ham kam. Kompaniyalardan juda kam investorlar bilan gaplashayotganda sıra so'raydi, senga cash out kerakmi deydi. Chunki ko'pincha investorlar bor pulini tikib, menga o'xshab. Mashina ham kreditda hamma narsa. Senga qancha pul kerak deydi. Masalan, 50 ming dollar olsang, sen hozirgi mana ehtiyojlaringni yopasanmi, qarzlaringni yopasanmi? Har xil bo'ladi. Tam bolasini maktabga berish kerak, yoki bolasining institutini to'lash kerak, yoki mashina olish kerak, yoki qanaqadir ham ehtiyojlari bo'ladi-da, yoki remont qilish kerak. Ha, normal investorlar сразу aytadi. Mana shu men senga hozir beryapman 300 ming dollar. Shuni qanchasini cash out qilasan? Qancha pul kerak senga? Keyin o'g'illamagin mendan deydi. Deb anaqa proyekt ichidan o'g'illamagin shu pulni deydi. Yoki founder aytadi, "Men o'zimga oylik qilaman, 5 ming dollar oylik qilib qo'yaman. Va 1 yil ichida 5 ming dollar oylik qiling. Hozir olib chiqib ketmayman bu pulni, lekin o'sha meni ehtiyojlarimni qondiradi. Men o'z qarzimni ham yopaman, mashinamni ham yopaman, uyim remonti, to'yimni ham qolaman, to'y spaymajda. Bu o'zaro kelishuv natijasida bo'ladi. И вообще mana shu startaplar endi xuddiki mana sizlarni community qanaqa bo'ladi? Ecologic, ochiq. Bir-biringlar bilan ochiqcha ko'p narsalarni gaplashasizlar. Mana shu yerda shu narsani sizlarga o'rgatishyapti. Sizlarga o'sha kodingdan ham tashqari mana shunaqa o'zingizlarni transformatsiya qilish o'rgatyapti. Boshqacha fikrlash, outbox thinking. Keyin bir-biringlarga boshqacha qarash, ochiqroq bo'lish, kalladagi baryerlarni sindirish. Bu mana shu yerda men bilaman, shu Astrom akademiyasi mana shu uchun. Mana shu o'zbeklarning yangi pokoleniyasini yaratish uchun ochilgan. Bu faqatgina sizlarga masalan o'sha kodingni o'rgatish uchun emas. Yoki masalan til o'rgatish uchun emas. Bu sizlarga imkoniyat emas. Sizlar hozir o'zingizlar bilmagan holda transformatsiyadan o'tyapsizlar. Chunki bu yerdagi qadriyat boshqacha. Startaplarda ko'pincha qadriyat именно mana shunaqa. Уже IT sohadagi bolalar ko'proq ochiqroq bo'ladi bir-biri bilan gaplashishga. Ekologichniroq bo'lishadi. Men masalan o'zim bolalar bilan hozir gaplashaman.
Birinchi navbatda o'zim o'g'lim. Masalan, Amerikada o'qigan. I bizaga hozir ular u o'zi anaqada Amazonda ishlaydi. Amazonda bo'layotgan o'sha qadriyatlarni bizani kompaniyamizga olib kiryapti-da hozir. Ребят, давайте так, давайте не будем опаздывать. Давайте, если мы сказали в 2 часа Zoom, давайте в Zoom начнем, Дида, в 2 часа ровно. В Амазоне через 5 минут все покидают чат, Дида. Я сразу хамма крып, ох ты, да? А так, о, минут лесу драль шардик, Олден. Йоки, ребята, давайте протокол сделаем. Бугун на маны геоплаштик. Бошка тематика лигут, кет милик, дып. Маша канги, кадриат ляна, бзиге на кахлепты, да? Ушан учен, стартап ляна ичиде, команда ko'pincha mana shunaqa bo'ladi. Menga shunisi ham yoqadi-da. Komanda ochiq. Bir-biridan bir nima norozichilik bo'lsa, sirasi ochiqcha aytishadi. Bola, mana shunaqa nimaga bo'lyapti? Men tushunmay qoldim. Davay mana shuni muhokama qilaylik o'rtaga olib deb. Qizlar bilan o'g'il bolalar o'zaro juda ham дружеский иноq. Hech qachon bir tam shilqimlik, qayoqda ham bir-birini unijat qiladigan gap hech qachon bo'lmagan bizada. Bizada komandamiz rus, o'zbek, ingliz tilida o'zaro ingliz tilida gapirishadi. I vobshe farqi yo'q. Bu qiz bolami, o'g'il bolami? Agar jun bo'lsa, jun, senior bo'lsa, senior. Shunaqa hazillar bilan yaxshi chiroyli olib boryapmiz hozir shu narsani. Bir xilda men albatta chatga kirganimda Dushnilo входит в чат, ребята, deyman. Bir xil durishib turaman, конечно, agar vaqtida qilinmagan bo'lsa bir xil narsalar, albatta. No, unaqangi emas endi. Ya grup bola, давайте, unaqa mashu joy notor bo'lyapti deb. Menga mashu atmosfera yoqadi. Tak, yana savollar bormi, bola? Mana bu sakta bo'lganda, boshqa sakta bo'lganda, masalan, ingliz tilida shunday bo'ladi. Shuna mana yo'lchi sotda, yo'li masalalarni bo'yda, o'zi masalan. Kompaniya bo'lsa, aksiyani sotadi, hozir insonlar o'zlari ketdi, kompaniyalarga aksiyalar bo'lish. Masalan, shu summa bilan aksiyalar bo'lib, shuni diskontdagi sharmaqsatdir. Men sizlarga maslahat beradim, bolalar hech qachon o'zingizlarni pulingizga startap boshlamanglar. Da? Da? O'zingizlarni pulingizga boshlamanglar hech qachon. Bu birinchidan mas'uliyat boshqacha bo'ladi, birovni puli bo'lsa. Ikkinchidan o'sha endi o'zingiz pulingiz masda kuysa ham. Ochiqchasini aytaman. Потому что bu investor puli, investor sizga beryapti bu pulni. Albatta mas'uliyat katta, lekin siz moliyaviy jihatdan nolga bo'lib, qarz bo'lib qolishingiz kerak emas. I o'sha pulni olayotganda, birinchi pulni FFF 3ta F olayotganda to'g'ri tushuntiringlar. Qarz emas bu. Otangizdan olasizmi, onangizdan olasizmi, kimdan olsangiz ham bu qarz emas, bolalar tushuntiringlar, qizlar, agar boshlasanglar. Bu sarmoya. Bu sherikchilik. Islomda ham sherikchilikka kirgan odam qarzni talab qila olmaydi qaytarishga. Chunki bu qarz emas. U odam siz bilan sherikchilikka kiryapti. Chunki ertaga sizning kompaniyangiz 100 million dollar turganda, siz unga 20 ming dollar berib qutula olmaysiz. To'g'rimi? Qakoy, mani pulimga shuncha o'sting, ber menga deydi. Понимаете-да? Это sherikchilik. Boshidan agar kimdan pul olsanglar ham, sirasi shu narsani tushuntiringlar. Mas'uliyat katta bo'ladi, albatta, lekin bu narsani bilish kerak. Siz masalan, men kompaniyalarga pul tikish tikmasligi bu butunlay boshqacha biznes. Bu o'sha birja, o'sha nima deydi? Investitsiya. Uni boshqa odamlar shug'ullanadi bu bilan. Men bilmayman, men xo'jayinim shu ish bilan shug'ullanadilar. Turmush o'rtog'im endi unaqangi hozir aytishmayapti xo'jayin deb. Короче, ularning ishlarini men ko'rib turman, de qiyin. Qiyin, lekin men ularning sohalarini bilmayman. Faqatgina ular bilan masalan gaplashsangiz, конечно, pul tik deydi. Men senga hozir zo'r qilib beraman deydi. Вот. Lekin bu narsani men hech qanaqa, men lekin o'zim pulimni hech qachon tikmaganman.
ko'plar lekin buni ustida ishlaydi. Mana Alpari degan birjalar bor hozir. Ochiqchasini aytaman, hayam deyolmayman, yo'q ham deyolmayman. Mana shu qanga, agar bilmasam, mana shu narsani anaqa qilmayman. Lekin ko'ring, YouTube'larda qancha roliklar bor buni ustida, qancha statiyalar bor, o'qish kerak. A? Man yo'q, yo'q. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Men yo'q ham deyolmayman, ha ham deyolmayman. Men sizga bitta maslahatim, bu narsani research qiling, o'rganing. I o'rganganingizdan keyin o'z bola mana shunaqa bu database decision deyiladi hozir. Qancha ko'p ma'lumot yig'saysiz, o'sha qaror qabul qilish uchun shuncha sizni qaroringiz to'g'ri bo'ladi. Database decision eslab qolinglar bu narsani. Bitta qaror qabul qilishdan oldin maksimalni o'sha haqida ma'lumot yig'ish kerak. I o'shanda uni keyin tahlil qilib, o'zingiz bitta reshenye kelasi, o'sha reshenye to'g'ri bo'ladi. Rahmat. Так, ребят, вам спасибо большое. Igor, bet tashrif uchun kattakon rahmat. Sizga sovg'amiz bor edi. Mani Facebook blokirovka qilgan bo'lmasam-ku, hozir zo'r post qilardim. Instagramda qilaman. Rahmat kattakon bolalar. Rahmat. Sizlarga ham rahmat bolalar.